Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Abdusafiy avtomobilda Primoy mana Krasnodar Valgograd Saratov konstruktsiya yetib keldi. Mana bu xolasa mo'yka ishlari olib borilyapti. Sharoitlar zo'r. Haftada 2 kun Abdusafiy avtomobildan seshanba, juma kuni yuradi. Reyslarimiz kechki 17:00 da. Kimlarki shunday shoshli avtobuslarda ketmoqchi bo'lsa, ekranga nomerlar qo'yib qo'yamiz. Bemalol 1 kun oldin telefonga javob berishadi. Ichki sharoitlarni sharoitlar mana yangi har reysga borib kelganda mana ko'rishinglar mumkin, mo'yka bo'ladi, mo'yka. Har reysga boradi, qaytadi, yuviladi. Sharoitlar zo'r, Wi-Fi, konditsioner bor, televizor, kullerimiz bor, sovuq suvga, yosh bolasi bor, opalar, akalar, 50% chegirmasi bor, 10 yoshlargacha. 10 yoshlar tepasiga narxlar bir xil bo'ladi. Bo'lsa haftada 2 kun seshanba juma sidinalar yangi mana Volvo'ga chilar ham mana sidinalar o'ngga chapga chiqadi. Kimlarki shunday shoshli avtobuslarda ketmoqchi bo'lsa, ekranga nomerlar qo'yib qo'yamiz. Batafsil ma'lumot olib telefon qilishingiz mumkin.